Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, kanalimizning ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Kelar bugun hafta kunimizga seshanba, 27 may 2025 yil. Съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchilar, оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapti. Xudo xohlasa, sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, sizlarga sifatli, zotli qo'ylardan, qo'chqor, sovliq deysizlarmi, hammasidan bizni kanalda bo'ladi. Sifatligini, tozasini arzon olaman desalar, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Bizni kanalda bo'ladi hammasi. Xo'p, bugun o'sha оптом chi Sharifjonni qo'ralariga kelganmiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Keling mana. Tuzukmisiz, Sharifjon? Salomatchilik. Obunachilar. Olib kelib oldingizmi qo'ylarni? Xudoga shukur, bir haftadan beri chiqara olmay qo'y topishamiz. Xudo xohlasa nechi partiya, Sharifjon, bugun? 5-4 partiya qilib chiqarib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursa, bir 150 kilolik qo'chqorlarimiz ham bor, bir ikkita. Zotqa zo'rlaridan kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, поддержка qilib tursalaringiz, narx arzon qilib beraveramiz. Qurbonlikka bir qo'chqorlaringiz ham Bor. bormi? Qurbonlikqa qo'chqor, sovliq yemlayotgan o'zimni qo'ylarim bor. Bir 30 tacha. Uni ham Kelishsa kelishsa ko'rsataveraman. Gap yo'q. Uni videoga chiqargani hammasi badani semiz, qo'rani buzib chiqarishdi. Undan telefon Локация ni qilib- berib beraverasiz, Ha, локация ni beramiz, telefon qilib so'rasa, Gap video ham yo'q. qilib beraveraman. Gap yo'q. Xo'p, hurmatli obunachilar, o'sha birinchi partiyamizga ko'rib turibsizlar, qo'chqorda сразу qo'shib turib, zo'rini bolani olib ko'paytiraveradigan variantlari ekan. Mana qaranglar, toza oyog'ini uchiga to'g'ri simjun variantlaridan. Sharifjon, endi bularni soni 5 ta ekan, a? 5 ta. Yeb ichishi yaxshi, so'ramasak ham bo'laverar ekan. Yeb ichari, Yeb ichib turibdi jonivorlar. o'ynab turgan narsalar aka. Qanaqa buni yosh oyliklari, Aka, Sharifjon? mana shu uchtasi tug'magan, ikkitasi bittadan tuqqan. Mana shu bittasi mana u. Bittasi mana shu, ikkitasi ikki tishdan, qolgani qo'zi. Ha, ikkitasi nechtadan tuqqan, Bittadan Sharifjon? tuqqan. Bittadan tuqqan, ha? Tug'magan. Qolgan uchtasi tug'magan variantidan, ha? Tug'magan mana shu. Gap yo'q, mana qaranglar, yerikligini Simjun. haqiqiy. Mana qaranglar, quloqboshlarni qaranglar. Endi tish yoryapti Mana, mana shu. mana qaranglar. Sifat haqiqiy zo'rini boqaman deganlarga mana taniq, narxi ham undaqa ja undaqa oldi qochdi narx bo'lmas ekan, obunachilar. Chunki bizni kanalda har doim shunaqa bo'ladi. Bah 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 bah. O'zlaring bir baho beringlar qo'yga. Ko'z bilan kelib ko'raman desalar ham, sifatidan ham, narxidan ham buni hech qayerdan uyaladigan yer yo'q qo'yiladi. Obunachi, tavsiya qiladigan variant sizlarga qo'rqmasdan. Mana oq yuz hammasi tanlab olib, buni нормальный qo'chqorni qo'shib biznes qilib yuraman degan aka uka hoji bolalarimizga haqiqiy tiniq variant. Buni bolasini olib нормальный pulga sotib yuradigan yerda. Rossiyada, boshqa davlatlarda yurgan aka ukalarimizga ham yaxshi tavsiya. U yoqda ham soqqani qilinglar, bu yoqda ham tayyor biznes qilib qo'yinglar, bu yoqda ham soqqani qilaverasizlar. Keyinchalik u tomonlarga borish ham shart bo'lmay qoladi. Xo'p, Sharifjon, ko'p cho'zmaymiz, partiyalarimiz ko'p ekan. Uyga borgandan keyin buni yedirib, ichirib olishaveradi. Mana полный разрез ko'rib turibsizlar, haqiqiy ayri dumbalaridan. Mana. Xo'p, nechi puldan berib yuborasiz bular? Bir tortamga. Bo'ladiganini ayting. Bir tortar qaytaman, 43 dan beraman. 43 dan berib yuborasiz, a? Qayerga доставка qilib berasiz shunda? 43 dan bo'lsa, Samarqandga ket. Samarqandga da ketaveradi. Undan yog'ichi? Undan yog'i kelishilgan holda qilib beraveraman. Lekin O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlaringiz bor, a? Ikkalasini olishsa qilib beraman. Xo'p, o'zimizga yaqinroqqa so'rasachi, vodiyga. 42 dan beraman. 42 dan berib yuboraverasiz hammasini bir tortamga. Bitta ikkita so'rasachi, hammani endi pul yetganicha Kelishamiz aka, Sharifjon. bu yerda Xudo xohlasa aka, so'rashsa qilib beraveraman. Olaman deysa aka, holatiga qarab kelib ko'rishadimi, maqsad sotish buni. Gap Beshovi yo'q. bir joyda bo'lsa arzon o'zi qo'ylar. Arzon chiqaraylik deb aytyapti. Gap yo'q. Bola 4 million 200 ming so'mdan beraverasiz, Sharifjon? 4 million 200 mingdan bo'lsa, mana hop Toshkentga da kel. Mana qaranglar. Haqiqiy. Qo'ylar kelgan hamma. Narxi bor-u, вообще tavsiya qiladigan narx bo'ldi. Zot Qo'ylar qaranglar, o'ta bu dahshat. hazilakam qo'ylar emas. Obunachilar, ko'pchilik bunaqalar ko'ryapsizlar. Dollarda chiqarishyapti. Mana bu so'mda arzon chiqarganda olib qo'ying. Mana. Qo'chqorga Sirazi. tayyor janavorlar. Ha. Qo'shsa bo'ldi. Qo'shib sirazi olib qo'raga shuni tashlaysizlar, qo'chqorni qo'shib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa, mana bir qurbon olganlarni o'zlaring nima qilib qo'yganlaringni o'zlaring bilasizlar. Hop, keyin partiyalarimizga o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, sirazi tirs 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 aloqa ochib ko'raverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga ona bolani ishqibozlariga haqiqiy Sori kashtan elitni ona bolalar kelibdi mana. Haqiqiy uzun gigantidan. Ikkitasi birinchi korinda mana shu qo'zi. Hali qo'zimi Sharifjon bu? Ha, mana u ham Bitta qo'zi, uzun bolasi ekan, bu qo'chqor. qaranglar. O kashtan ham Ha, kashtan tozasi ham. qo'zi, ha, bu qaranglar. Bolasi qo'chqor ana shu. Quloqboshlarni haqiqiy ko'paytirib yuradigan Onaniki variantidan. ikkinchi bola qo'chqor. Ikkinchi bola Mana qo'chqor. ikkovniki ikkinchi bola 4 tish. Onasi 6 tish. Mana bu qaranglar, gigantidan zo'ridan boqaman deganlarga, mana ko'paytirib yuraman deganlarga taniq tavsiya. Tozalar. Nechtasi bolasi qo'chqor, nechtasi urg'och? Ikkitasiniki qo'chqor, ikkitasiniki sovliq. Ikkitahni qo'chqor, ikkitahni sovliq, ha. Bu bolani qaranglar, haqiqiy zo'r beribdi. Mana Zo'r bolasi. boqibdi. Mana bu. Bolasi, mana tishini qarang hali qo'zilig'i. Mana. Mana. Ana ko'paytirib yuraman Bu deganlarga toza, buni biznesda toza arashandan Aniq qochgan varianti. dedi shuni. Mana shu ikkalasi toza. Bu qaranglar. Arashandan qo'ygan. Haqiqiy bolani berib. Bolalari endi necha oylik? Uchtasi pash kelgan ekan, ha, bolalar Sharifjon. Ikkitasi 10 kunlik qo'zi, eng kichkinasi. O asha. Ha, qolganlari 1,5 oylik qo'zi hali. Gap yo'q. Qaytaramiz. Yeb ichishlari yaxshi, ha, Sharifjon. Ha, qo'ylar bir qator ko'ringlar, uzoqroqdan ham bemalol ko'raveringlar. Mana. Qo'ylar qaranglar, mana uzoqroqdan ko'ringlar. Uyga keldi deb tasavvur qilinglar, ko'z bilan ko'rdim deb tasavvur Qo'ylar qilaveringlar. kattaligini. 10 metrdan beryapman. Qo'zini qarang, bolasi kattaligini qo'chqor. Haqiqiy tiniq variantda, yirigidan. Bu sol inalari kichkina ko'rinyapti telefonda. O'ta yirik, uzun. Inalari 80 qaranglar. Полный разрез, umuman osilmaydigan dumba ko'ryapsizlar. Kalla boshlarni ham ko'rib turibsizlar. Mana stoykalari ham Qo'zilarini вообще qulog'ini zo'r. qarang. Tozalaridan No, qarang, qarang. buni quloq qarang. Haqiqiy Sovliq mana shu. tiniq variant. Hop, Sharifjon, Qo'y, necha qo'y. puldan berib beramiz bularni? Aka, bular arzon. Bir joyga olsa 6 milliondan berib beramiz. 6 million so'mdan. To'talasini bir joyga oldim deysa 24 millionga ketaveradi. Kami bormi? Aka, telefonda ozini o'tib ham beraman hamma. O'tib berasiz? Ha, hammasi Gapi yo'q. Hurmatli obunachilar, mana qaranglar. Ona bola ketyapti bu yerda. Bir joyga bo'lsa Bu qaranglar. hammasi Yirigidan, zo'ridan mana yosh. Ikkitasi qo'zi ekan, hali onasi. Ikkitasi birinchi qoringa tuqqan. O'sha birinchi qoringa tuqqan, hali qo'zi hamda shakka chiqmagan. Toza, tamom, bu zot qilib olishadi. Mana quloqni qara. Haqiqiy. Bu Go'zal. dumbani Oyoq qarang. qo'lni baquvvatligini qaranglar. Qo'chqor bu. Gapi yo'q. Hop, bundan Sharifjon ikkita bittasini so'rashsam ketaveradimi? Gaplashaveramiz aka telefonda. Bemalol, ha? Kelishib chiqaramiz. Mana kelib ko'zimdan ko'raman deganlarga ham haqiqiy tiniq bor. Turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlanglar, og'allaring foyda buni. Barakalik, ona bolalar ayniqsa barakali bo'ladi. Eng barakali ona bolalar bo'ladi. Aka, bular Obunachilar. yengil olishsin, maza qilishsin. Bak, Bu onalarni o'zini ham ishonaveringlar. enalari Qaranglar. aka, yakkalasi Zo'r boqqan o'zini 5 million yo'qotib qo'ymagan-da mana. Bolani zo'r bergan, zo'r boqib qo'ygan, o'zini yo'qotib qo'ymagan. Hech qaysisini ko'ryapsizlar. Yemlanayotgan qo'yga o'xshab turib hammasi. Mana. Ko'paytiraman sizlarni mana shunaqasidan ko'paytiraveringlar. Haqiqiy tavsiya qiladigan Yosh qo'ylar, variantlar. yosh, qarimas. Yoshda. O qaranglar. Maza qilib baqadaman yeriga. Hop, keyin partiyalarimizga o'tamiz, kuzatib turinglar. Qo'ylar juda ko'p ekan, xudo xohlasa hammaga yetadi. Qo'chqor deysizmi? Hammasidan bor ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga ham urg'ochilarni haqiqiy tiniqlaridan, so'rtovoyidan ko'rib turibsizlar. Zoti bor To'qimlari. narsalar. Ayri dumba qo'nni ko'ryapsizlar. Uchovi ham haqiqiy ishqibozlari bo'lsa, o qaranglar yuzlarini o'ta tiniq. Quloqboshlarni ko'ryapsizlar, qalin uzun quloq. Haqiqiy qo'y quvib oladigan variantidan. Mana tangillab turib qo'ylar ochishini qaranglar. Obunachilar. Qo'ylar o'ta charchagan ko'rib turibsizlar, obunachilar. Haqiqiy ishqibozlar tars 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 aloqa ochib yuboraveradigan yerda. Sharjon, necha puldan berdingiz Aka, buni bularni? arzon qilib beraman aka. Bo'ladi. Sog'liq, dekabristga. Buni 3 milliondan emas, 29 dan beraman. 2 million 900 ming so'mdan. Ketaverdi. 3 milliondan deb osmonga Gap yo'q, o qaranglar. Barradan katta qo'y, Bu orqaga barradan, ketmaydi. ha, barradan katta Eski qo'y, qo'y ko'rib bular. turibsizlar. Haqiqiy. Dekabrskiy. Ha, tez ketadi jonivorlar. Hamma tomoni kelgan, ishqibozlar bo'lsa, сразу aloqaga chiqib yuboraverasizlar. O'zimizga vodiyga so'rasa, sharda Telefonda aka xayrini qilib Xayrini mashina qilib berasiz, sotib beradi. Ha, bu. Gap Просто yo'q. bizga tugashga Mana. ushlab turibmiz qo'y. Yengil. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga ikki donasi bo'g'oz dedingiz, Sharjon? Bittasi bo'g'oz, bittasi mana ona bola. Bitta ona bola, ikkita bo'g'oz. Birinchi qoringa bu ona bola ham. Bolasi sovliq, birinchisi. Mana Sovliq, ular birinchi qaranglar, qoringa. sifatini. Kishi yorgan endi. Birinchi qoringa bular bo'g'oz, a? Bo'g'oz. Haqiqiy Arzon bu qaranglar, yo'li. qo'y qilib oladigan variantlar ekan. Ishqibozlar bo'lsa, Kashtanligini. сразу aloqaga. Buni ham ishqibozlar bo'lsa, сразу aloqaga chiqaverasizlar. Mana shular bo'g'ozni sharja, mana monosi lapillayapti. Bunisi Unisi sal kechkiroq. Kechkiroq ekan, a? Jonivor. Mana qaranglar, полный разрез ayri Qo'y dumbasidan. Olaman degandik. Buni narxini qanday aytamiz? Sharjon, yeb Aka, ichish mana yaxshi. ikkalasiga aka 8,5 berishsin. Ikkalasiga, Ha, bo'g'ozlarga. Bo'shashgan. Ena bolaga ham 42 berishsin ketaverdi. 4,5 4200 ina Ha. bola. Puliga yarasha qo'y ham Gap yo'q, mana qaranglar, qo'ylar o'rta chars ekan. Chars qo'ylar. Mana bunaqasidan ko'paytiraveraman desangiz, сразу bosib yuboradi, mana qaranglar. O'ta yirik, birinchi qoringa yiriklari. Aka, yo'lida Kashta, mana qaranglar. Toza, tilla narsalar ekan. Mana bu qarang hozir aka. Qani? Mana. Tishini ham ko'rsat. Bo'yi ham 80 pil, просто bo'shashga berib beryapman. Evet, mana. Obunachilar, birinchi qorin qonni tashlab qolibdi mana. Qonini tashlayapti. Haqiqiy taniq varianti. Kechkiroq varianti. Undan ham. Buni ham yoshini ko'rsatib qo'ying. Mana yosh aka. Mana. Mana. Hali Endi qo'ydi. tish tashlayapti Mana ekan bu jonivor. qo'ydi qara. Buni ham Tulyapti. Tulyab. Jonivor. Mana shunaqa qo'ydan qilishsa mana aka zo'r. Yirik. Ikkalasi 8,5 bo'lish ketaveradi. Ketaveradi. Ha, mana uni qarang. Mana 42 ga ketaveradi. Hali qo'zi ekan jonivor. Qo'zi. Bu qaranglar, Bolasi birinchi sovliq. Bolasi sovlig'i Ha. 4 200 ga berib yuborasiz. 4 200 ga berib yuboraman. Gap Bu yo'q. quloq Ishqibozlar bo'lsa, aloqa ochib qo'yasizlar. Qo'y quvib olishadi. Haqiqiy qo'y quvib oladigan variant ekan. Bugun innovatorlar faqat qo'y quvib oladiganlar chiqdi. Qo'zilari birinchi qoringa hammasi. Ana bunaqasidan ko'paytiraveraman desalar, haqiqiy qanaqa variant. Hop, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Kuzatib turinglar, ishqibozlar bo'lsa, сразу aloqa ochib yuboraverasizlar. Obunachilar, Novvos ham bor ekan Sharijonda ikki dona. O, qaranglar, gigantligini oldida ko'r, qo'yni oldida turibmanmi deb. Haqiqiy qo'y, haqiqiy zoti mana bunaqa bo'ladi-da, obunachilar ko'ryapsizlar a? Bu qaranglar, yirikligini ko'z bilan kelib ko'raman deganlar ko'ringlar. Xudo xolasa qo'y. 150 kilo. O'ta 150 kilo vazni. Zoti bor mana. Bu qaranglar. Bu orqasini qaranglar, 150 kilolik qo'yni umuman разрез i umuman osilmagan. Bu yirikligini qaranglar, ekranga ham sig'mayapti jonivor. To'rtinchi tishini endi chiqargan janob. To'rtinchi tishini endi chiqargan, ha. To'liq hali chiqmadi. Oltigada ketadi bular hali. Hali u Oltinchi yana tishgada katta o'sadida bo'ladi ular. bular. 200 Bu kilolik qaranglar, bo'ladi bular, 10 metrdan olmasam ekranga to'lib qolyapti. Obunachilar tars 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 aloqaga chiqib yer. Bu горбонус Aka qaranglar. 140, 150 xotirjam beradi. O, разрез ni qaranglar, hurmatli obunachilar. Ko'z bilan kelib ko'raman degan telefonda kichkina ko'rinyapti lekin qo'ylar. Qo'ylar oyog'ini qarang, molni O, qaranglar. Oyog'i baquvvatligini. Mana shunaqa, o qaranglar. Oyog'ni qalinligini qaranglar. Jonivor. Полный разрез. Bu hali yeb Mana. yemni ham yeveradi, hashahni ham uraveradi janob. Sharifjon, Hozir aka bular o'ta boshqa narsa ekan, ha. Bular mana o'shani avlodi. Qo'yga haqiqiy zo'riga yirigidan bor, menda sovliqda 85, 90 ga da sovliqlarim bor deganlarga mana bundan qo'shib bolani olaman desalaring, mana bunaqa bolalarni olasiz. Bu jonivor. O, qarang. Mashalloh. Haqiqiy Mana. Полный Uzunasi разрез. Aka metr yetmayapti. Mo qaranglar, metr qolib ketyapti u Uzunasi. anada. Bu belni qarang kattaligini, mana belni. Mo qaranglar, Bu yelka. hak yemlangan novvosa bo'lib qolgan jonivor. Metr ham aka 1 metr oshiq bu O, qo'y. qaranglar. 1 metrga olishaveradi. Va gap yo'q. Havas Bo'yinni qildim. qalinligini qaranglar, bu nima deyapti bu obunachilar? Aka, bu qo'y Andijonda baqilgan, Xo'jaobodda. Tan berish kerak shunchalik baqqan Gap odamga. yo'q. Молодец. Obunachilar, ishqibozlar bo'lsa. Havas qilgan odamga Yoshini yetadi ko'rsating, aka, mana Chaljon. Yoshi ham endi tishini yorib, to'rtinchi. Qaranglar, Mana qo'chqordan. to'rtinchi hali to'liq chiqmagan, ko'ryapsiz. Oldini mo kengligini qaranglar. Mo quloq ham 20, mo kallaga nisbatan ancha kichkina ko'rinyapti, qo'ydi qarang. Haqiqiy zotga qo'shib bolani mana shunaqasini olib Bu shoh bir tishisi нормальный ham biznes qilib yuraman deb oqig'i appag'i ishqibozlari сразу aloqa chiqib. Чисто-da, Ana arasham bitta ko'rib tursam, o qarang, Haqiqiy разрез ni arasham. qaranglar, mana qaranglar, nimaga osilmagan bu? Bu yerda bitta qo'y turibdi, shu yerda o'zi osilmagan, qaranglar. Qo'ydi qarang, O haqiqiy. Garbonusni qaranglar. Mo qarang, qo'y turishi. Qo'ying Mashalloh. Bormi desa, mana shuni kirib olib, qo'rada masaj Mo qaranglar. Charchalar. Haqiqiy go'zalidan ekan qo'chqorlar. Qo'chqorlig'ini qarang. Sharifjon, nechi pul bo'ladi endi narxi? Aka, bular Qanday aka, gapiramiz? bu 15 million, 15-20 million emas aka. Bularga aka 1000 dollardan ozginadan kami bor. 1000 dollardan Ha, kami yo'lida bor qilib ozginadan. beraman aka. Go'sht kilosiga ham to'g'ri keladi, qurbonliqqa so'yaman deganga ham. И zot olaman Buni deganga ham zotga to'g'ri keladi. zotga qo'shsa yaxshi. Qo'y tarozida Sharifjon. qo'yib, Mo uyda qaranglar, tortib olib стойка ni. olishadi. Bemalol, a? Ha, 150 Kelib- kilo, 140 kilo chiqmasa aka, bu qo'yga ishonch hosil qilamizdan gapiryapmiz aka. Kelib ko'z bilan ko'raman deganlar, olaman deganlar ham, agar просто ko'raman deganlar ham qo'yni ko'ringlar. Haqiqiy aytamiz sizlarga, ketadi qo'ylar deymiz mana Men aka ketganlari. qo'chqor chiqaraman, Mana aynan ko'rib qo'chqorlar turibsizlar. Bo'ladi-da, bir yil Mo vaqt qaranglar. bo'lganda u. Bu telefonda kichkina ko'rinyapti, qo'zisi ko'ryapti, o'shani, metr qo'zisi. yetmayapti. Mana. Mana Quloq qo'zisi ham qara. turibdi. Bo'yni qaranglar, mo uzunligini Mana qaranglar, qarab qo'yni qo'ydi. boshqa narsada. Mana. Aka, qani qo'y. 90. 90 pilis ekan. Quloq ham 20 aka. O qaranglar. Garbonos mana. Garbon Bu qaranglar. joylashuvni qarang mana. O'ta tiniq. Qo'ydi o qaranglar. garbonosini qarang. Mana. O'ta Oh yuzida haqiqiy qo'yga Mana qo'shadagani. Mana. tayyor bu O qo'zi. qaranglar, разрез ni. Bu tishini ham ko'rsatib. Tonni разрез chizib qo'yganda samjun. Qo'zini qarang. O qaranglar. Hali bu tishi narsa yorma. nima deyapti bu? Zo'r bo'ladi. Haqiqiy tiniq varianti. Qidirib yurganlarga zo'r. Sharifjon, buni qayerga deb yetkazib berasiz bu qo'chqorlarni? Aka, buni O'zbekiston bo'ylab sotaveramiz. Доставка sini ham qilib beraman aytgan narxi. O qaranglar, obunachilar. Haqiqiy qo'y bor, ishonaveringlar, bu kichkina qo'y emas ekan. Mana qo'zini yuruvini qarang, xudo. Mana qo'zini qaranglar. Gavda teng. Gavda teng pashta. O Lekin qaranglar. yo'g'onlaydi tabi ham bir yilda mana. Gap yo'q. Mana, qo'y Chunki qo'shib olgandan 6 yoshgada o'saveradi bular. Hali yana Ha, bu monolar o'sadi hali. Toza arashan mana shu bo'ladi. Mana, o qaranglar. Mana, Bitta tiniq. arashan. Buni nechi pulga berasiz, Sharifjon, bu Aka, buni arashanni? 8 millionga o'tib beraman. 8 million. 7,5 million bersa ana. Ketaveradi 7,5 million. 7,5 million. So'mga. So'mga. Gap yo'q. Maza O qilib. qaranglar, obunachilar. Quloq, garbonos hamma yo'g'i kelgan. Hamma tomoni kelgan. O Стойка, qaranglar, yuruvi yurishini. qo'ydi, mana. Jonivor. Yuruvi Oyog'ini baquvvatligini qaranglar buni. Qo'ydi yuruvini qarang. Mashalloh. Qo'yga qo'shaman dedilar. Hayya. Сразу shoshilib yuboraveradigan yerda Aka, biz qo'yni qimmat ko'rib tursa, chiqaramiz. oh yuz haqiqiy tiniq variant. Voh, Orqasi qaraylik. jonivorlar, o qaranglar. Qo'ydi kattaligini qarang. Biz ko'z ham tegib qoladi, Sharifjon bo'ldi endi. Yiqitib qo'ymaylik qo'ydi. Gap yo'q. Ha. Xohlasa uzunligini ko'rdilar, Qo'y bo'yini ko'rdilar. To'g'risi tan berdim Jonivorlar. Andijonlik hoji akamni qo'chqorlari. Gap yo'q. Bizga ham nasib qilsin shunchalik katta qilib olish. Haqiqiy. O qaranglar, bu Hammamizga. hali Havas qilaverish kerak. 6, o'sha 6 tishga chiqquncha ketadi hali yana bu qo'ylar. Bo'yiga ham Qo'ylar aka, o'sadi-da. Xudo xohlasa, shu holatda bo'lsa aka, bular yana ketadi. Sharifjon, yakka-yakka ham sotib Aka, bittasini olaman desa, ohni olaman deganga ham, buni olaman deganga ham sotish. Qizig'i yo'q, ha. Biz aka Ketaveradi. osmondan kelibmiz. Gap yo'q. Ishqibozlar bo'lsa, сразу aloqaga chiqib boraverasizlar, obunachilar, Mo qo'ylar. qo'chqordi. Вообще dahshat. Bu so'nggi partiyamizmi, Sharifjon? Oxirisi kelib ko'rib olishaveradi. Bemalol. Obunachilar, Arziydi. haqiqiy qo'ydi bor-u. Qo'shib, Yuzini oldidan o ko'rsam, qaranglar, 1,5 metr qayda qolib ketyapti. Qaranglar. O qaranglar. Haqiqiy. Men o'zim Nima havas bor? qildim shu Gap qo'chqorlarga. yo'q. Baqqan odamga ham rahmat. Hop, ishqibozlari bo'lsa, obunachilar сразу tirsiz mashetiga mahinchalik qilib boqishib qo'ydi, qaranglar, mashetiga. Havas qildik deb qo'yishaversin. Ha, havas qildik deb kommentariya o'z fikrlarini qoldirib bir. Laykni bosib gumbillatib qo'yinglar. Xudo xohlasa hammamizga mana shunaqa qo'ylarni olib boqish nasib qilsin. Mana qaranglar. Haqiqiy tiniq variantda. Xo'p, videolarimiz kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalaringga Alloh baraka bersin. Hammani uyida mana shunaqa qo'ylardan bir qo'ra, ikki qo'ra, uch qo'ra bo'lib ketaversin. Bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.